Bunisi 3 million so'm ekan, do'stlar. Bunisi 3 million 800 ming so'm ekan. Agar, aka, shuni ham 3 20 kerak desa, 2 million 800 ming so'mga sizni obunachilaringizga qilib beraveraman deyapti. Do'stlar, yumshoq mebel so'rayotgan obunachilarimizga arzon, birinchi qo'l joyidan, Andijon shahar, Oqyor mahallasidan. Bunyod aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Mana shu Bunyod akani mebellari bo'ladi, do'stlar. Mana bunaqangi Meduza degan yangilik fasonlari ham bor ekan. 5 million 800 ming so'mga. Bular, do'stlar, hammasi oldingi videosidan ko'rgan, заказ qilgan, sizga o'xshagan obunachilarimizga chiqib ketayotgan mebellar. Mana unisi вообще zo'r chiqibdi. Aka, 7,5 millionga qildik dedingiz? Ha, bular Stoli bilan. Ha, stoli bilan 7,5 million. Qo'qonga ichilarini сосна dan qilib beribdi, do'stlar. Chesterda original 5 million 700, Farg'onaga chiqib ketyapti ekan, burchagini to'liq qilib bergan ekan. Mana bu xuddi shuni ko'k rangi ekan. Aka, haytek kattasi nechi pul? Haytek kattasi 4 million. 4 million, kichkinasini? Kichkinasi 3 million 300. Qoyil, do'stlar, bemalol telefon qilaveringlar. Uzoq joylar ham telefon qilaversin. Aka uzoq joylarga iloji boricha shofyorda arzonini topib beraman deyapti. Xohlasa, shu tayyor mebellarimizdan olsin, xohlasa, joyimga moslab qilib bering desa, 10 kun ichida qilib ham beraveraman deyapti. Aka, Chester kichkinasi nechi pul? Chester kichkinasi 4 million 300, kattasi 5 million 200. Qoyil, do'stlar, bu narxlar stolidan tashqari aytilyapti. 400 ming so'mdan boshlab 2 milliongacha har xil stollar bor, aka, deyapti. Uni xohlaganidan qo'shib beraveramiz deyapti. Xullas, shu ekrandagi video tagidagi nomerlarga telefon qilsanglar, ishinglar hal bo'ladi. Batafsil ma'lumot mana Bunyod akamni o'zi bilan telefon qilib, bemalol gaplasha olasizlar. Videoga bitta layk bosib, do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'yasiz.